Barcha barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Baxtni o'lchab bo'lmaydi. Katta kichik deya baholash ham mumkin emas. Faqat ulashish kerak. Shunda uni to'laqonli his qilasiz. Dasturimizning bu galgi soni qahramonlari turli soha vakillari, fe'llari, orzu maqsadlari, yoshlari turlicha. Har birining o'z taqdir yo'li va hikoyasi bor. Bugun ular hayotlaridagi quvonchli o'zgarishlar haqida so'zlab berishadi. Xush kelibsiz. Bugun juda xursandsiz, chunki yangi ofisga ko'chdingiz. Albatta. Tabriklaymiz. Rahmat. Bu qanday ofis endi bizga bir ayting? Sayyohlik agentligini ochdik. Ochdik deganda o'zingiz ochdingiz. Aha, o'zim. O'g'lingiz bilan. O'g'lim bilan. O'g'lim bilan ikkalamiz. Birinchi o'qidim, sertifikatlarni oldim. Ko'p bo'lgani yo'q. Bir yilcha bo'lib qoldi. Uydan ishlayotgan. Onlayn ishladik. Onlayn ishladik. Qarasak, baribir begonalar bilan ishlash qiyin ekan, ofisingiz bo'lmasa. Shunga biz yaqinda 1 oy bo'ldi, ofis ochdik. Mijozlar soni qancha? Mijozlarimiz endi ko'z tegmasin deb qo'yamiz. Ko'z tegmasin. Mijozlarimiz biz hozir endi yangi bo'lganimiz uchun unaqa ko'p bo'lmadi, 50 taga bordi. Bir yil davomida. Endi ha, chunki biz onlayn ishladik-da, onlayn ishlaganda tanish bilishlar bilan ko'proq ishlaysiz, chunki begonalar aytishadi, ofisingiz qayerda deydi. Voy, biz ofisimiz yo'q deya olmaymiz-da, o'shaning uchun. Ofisingiz yo'q bo'lsa, ishonch ham yo'q. Ha, ishonch ham yo'q. Lekin Instagram yurg'izamiz, Telegram kanalimiz bor. Mana shunday sayyohlik firmasini ochishingizga kim sababchi bo'lgan? Sababchi. Kichik sababchi bor. Bor, bor. Kichik sababchi bor. 2 yoshga to'lmadi. Yo'q, hali kichkina, juda ham. O'zi davlat ishida ishlardim. O'zbekiston temir yo'llari AJda 19 yildan beri ishlayman, o'tdi. Va 1 yil avval? 1 yil avval farzandli bo'ldim. Bu ikkinchi farzandingiz. Birinchi farzandim o'g'lim, 25 yosh. Nabiralaringiz ham bor. O'g'limni uylantirganman, kelinim bor, ikkita nabiram bor. Bittasi 3 yosh. Yosh, bittasi 1.5 yosh, ikkalasi ham o'g'il bola. A bu farzandim qiz. Xudoga shukr, Allohim qiz berdi. Nabiralaringizdan endi kichik. Kichik, ammasi kichik. Ammasi kichik. Va endi ta'tilda o'tirganda Endi shu ta'tilda o'tirganimda bekor o'tirmay dedim. Shu tur firmani ochib, o'g'lim ikkalamiz yurg'izib, shu sababchi ham bo'ldi. O'zimdan g'oya tushdi, chunki men qiziqardim. Birdan bu xohish paydo bo'lmagan, a? Yo'q, yo'q. Oldin ham bo'lgan, lekin jur'at etmaganman. Yo'q, jur'at etmaganman, chunki baribir davlat ishi bilan ikkalasini qanday olib ketaman? Agar endi ishdan bo'shab faqat bu ish bilan shug'ullansam, o'xsharmikin, yo'qmikin, yo'qmikin. Keyin o'zim ishimni babi sohamni yaxshi ko'raman, o'zi temir yo'ldagi sohamni yaxshi ko'raman. Shunga ikkalasi qanaqa bo'larkin deb men jur'at eta olmaganman, lekin shu farzandim tufayli tur firma ochdik. Ilk mijozga xizmat ko'rsatishda hayajon bo'ldimi? Albatta, sayyohlik agentligini ham o'ziga yarasha past balanti, o'ziga yarasha qonun qoidasi bor, mas'uliyati bor. Mas'uliyati bor. Javobgarsiz. Mijoz borib kelgunigacha o'sha vaqt ichida birgalikda borasiz, birgalikda kelasiz, chunki tinmay telefonda yaxshimisiz, tuzumisiz, nima bo'ldi, muammo bo'lmadimi, yaxshi kutib olishdimi, ovqatlari yaxshimi. Endi agar u ko'ngli to'q qaytib keladigan bo'lsa, eng zo'r reklama bu jonli reklama. Qarindoshlarga aytadi, do'stlariga aytadi. Shu birinchi mijozlarimiz Telegram kanalimga ham qo'yganman, xursand bo'lib qaytib kelganlarini. Keyin sekin-sekin yana o'zimizni tanish bilishlardan, keyin temir yo'lchilardan. Hamkasblardan. Hamkasblardan. Hozir endi nechta mamlakatga sayyohlarni yuboryapsiz? Yevropaga endi chiqmoqchimiz. Dubay, Istanbul, Tailand, Vietnam. Ular hammasi borishdi, mijozlarimiz borishdi, xursand, hammasi qaytib kelishdi. Agar sevgan ishi bilan inson shug'ullansa, mana siz kabi ko'zlari chaqnab turadi. To'g'ri, to'g'ri. Inson o'zini xohlagan kasbi, o'zini xohlagan ishi bilan shug'ullansa, niyat qilgan yaxshi niyatlari ham amalga oshar ekan. Qolaversa, mana shu faoliyatingiz orqali olam-olam taassurotlarni taqdim etasiz. Sizga murojaat qilgan insonlarga. Albatta, murojaat qilgan insonlarga qanaqadir siz xohlaysizki, chiqmaganlar ham bor. Masalan, Dubay qanaqa, qanday voy qo'rqinchli emasmi? Chunki bildim-da, ayollardan ko'pi chiqmaganlar bor ekan. Shu vaqtda ko'pida savol bo'ldi. Ekskursiyalarni o'zimiz tashkil qildik. O'g'lim ikkalamiz. O'zingiz birga borgansiz? Birga bordik, o'g'lim bilan birga bordik. Ekskursiyani o'zimiz tashkil qildik. Qatga olib boramiz, soat nechida olib
boramiz, hammasini o'zimiz qildik. O'shaning uchun ham bizga qanaqadir qiziq bo'ldi. Qizingiz ham rohlik qilgan? Yo'q, qizimni albatta yo'q, u kichkina edi, tashlab ketdik albatta. Darvoqa ismi? Rayona. Hozir suhbatimizga qo'shiladigan mehmonimiz ham o'z ishini sevadi va shu orqali u ham yurtdoshlarimizga o'zgacha kayfiyat bag'ishlaydi. Tayyorlagan ishlari orqali keling, uni taklif etsak. Keling. Nimalar bilan keldingiz? Sizlarga mehmon bilan keldingiz. Qanaqasi ham bo'ladi. Mehmonga borsang quruq kelmaydigan. Sovg'a yasab keldik, hozir ko'rasiz. Bu sizlarga lagerdan bo'lish kerak. Oo, mana. Qanaqa sovg'a? Yong'oq daraxtini ildizdan yasalgan. Biz faqat ildiz bilan ishlaymiz, shuning uchun. Va suhbatimiz avvalda alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Biror bir daraxt sizning ishingiz sabab kesilmaydi. Umuman ziyon yetkazmaysiz. Yo'q. Daraxt ishlatmaymiz. Biz faqat daraxt ildizidan ishlaymiz. Qanaqa ekan Rano opa? Juda ham chiroyli. Necha yildan beri mana shu yo'nalishda faoliyat ko'rsatyapsiz, Bekus aka? Shogird bo'lib 12 yil o'rgandik. 10 yil Moskvada, 2 yil Xitoyda. Kasbim boshqa, bu hobbim. Va hobbingiz orqali ko'plab hamkasblarimizning lavhalari, maqolalarining qahramoniga ham aylangan. Hozir hobbimizni biznesga aylantirganmiz. Do'koningiz bor? Showroom bor, do'kon bor. Chet davlatda ham bor hozir. Tojikistonda xudo xolasa ochdik showroom birinchisini. Endi Dubayda ikkinchisi Yevropaga harakat. Ishlab chiqarishimiz katta. Hobbini haqiqiy biznes prozessiga aylantirdik. Va shu kunlarda juda xursandsiz, chunki ancha yildan beri amalga oshirmoqchi bo'lgan katta bir loyihani va nihoyat oxiriga yetkazdingiz. Yetkazdik. Keling, rasmini tomosha qilsak. Ana, bu tarixiy narsa, taxt. Finlandiyadagi bitta og'aynimiz bor, tarixi gapirib beruvdi. Ilhomlandingiz. Ish shu narsani chizmasi qolgan. Bu 1230-yilda bo'lgan voqea. Qalamda chizilgan nusxasini berishdi. Ya'ni siz real chizmaga asoslanib tayyorlagansiz. Bu esa boshqa. Bu o'zimizni daraxt ildizi, bu daraxt ildizi ham 270 yil bo'lgan. Negaki biz har bitta topilgan ildizni ekspertlardan hisoblatamiz yoshini. Ya'ni aynan siz uchun hech kim daraxtni kesmaydi. Yo'q, biz yeri tagidan kovlab olamiz. Buni bo'stonlig'da tog'dan topganmiz. Suv bo'yida sel kelib yuvib ketgandan keyin chiqib kelgan bu. Loyli yerlarda tez chirsa, tog'li qumli yerda daraxt ildizi yaxshi saqlanadi. 19-yil daraxt ildizi topganmiz. Uni ham Parkentdan stol yasaganmiz. O'sha mashhur stolimiz. Saudiya Arabistoniga o'shani 10 ming dollarga sotganmiz. Endi buni ham sotasizmi? Buni ham sotamiz. Nech pulga baholayapsiz? Buni bahosi 15 ming dollar mana taxtda. Narginisini esa? Narginisi bundan sal qimmat bo'ladi hozir. Negaki u tabiatda boshqa o'smaydi. Yer yuzida boshqa yo'q. Buni sizga qarab yasash mumkin, lekin ildizi hech kim boshqa yasolmaydi. U bitta eksklyuzivni chiqdi, bo'ldi, shu qoladi. Xo'p, nech pul ekan? 25 ming dollar hozircha. Bir yil sotolmasak ham, keyingi yil sotolmasak ham yildan yilga o'z narxi oshaveradi u narsa. Birlashgan Arab Emiratlarida juda katta auksion bo'ldi, hunardmandlar noyob mahsulotlar bo'yicha. Shunda bizdan olgan stolini bular 7 ming dollarga sotib olgan stolini bular auksionda 86 ming dollarga sotishdi. Alam qildimi? Yo'q. Rostaydim, alam qildim, ya'ni xursand bo'ldim. Rano opa hozir xayolda o'tiribdi. Hozir qancha sayyoh yuborishim kerak? 7 ming dollar topish uchun deb. Bizning ishimizni dunyo tan oldi. Bu juda katta narsa-da. Endi Bekzoddan keyin boshqalarining pulini hisoblash oson. Lekin ortida mashaqqat bor. Ishlarimiz bor, 4 yildan beri hali bitmaydi. 5 yildan beri kerakli detal hali chiqmayapti. Misol uchun hamma ildizni ham olib ishlata olmaysiz. Hozirgi ko'rgan ildiz ham 100 tadan bitta chiqib qoldi, omad kelib. Saqlanish davrini bilishimiz kerak-da, u shunday tozalab qilavermaysiz u narsani. Yaxshi saqlasangiz 1000 yil ham turaveradi. Endi bu kabi mahsulotlar tayyorlab, zo'r daromad topaman deb yana daraxtlarni kesib yurmang. Daraxt yana qaytaramiz har joyda. Bot takrorlayapmiz. Chunki hozir dolzarb masala. Biz daraxt biz ekologiyani tozalaymiz. Mana misol uchun daraxt ildizlarini hech kim O'zbekistonda ishlamaydi. Yo o'tinga olib borib yoqishadi, chiqindi joylarga tashishadi. Daraxt ildizini ishlash juda qiyin. Negaki yosh ildiz to 100 yil ichida katta bo'lguncha atrofidagi
tosh, qum nima bo'lsa ichiga olaveradi. A uni ishlash qiyin u bilan, tozalash qiyin. Shuning uchun ko'pchilik vaqt yutqizadi. Unga sabr kerak. Hozir mana taqdim etgan mana bu soat ham, bu ham daraxt ildizidan, ildizi, yong'oq ildizidan, mana ko'tarib ko'rsangiz bo'ladi. Qizg'onish ham bo'ladi ijodkorlarda. Misol uchun biror-bir asar yaratdingiz, juda katta pul taklif etishlari mumkin, lekin sotkingiz kelmaydi va ayrim ijodkorlar misol uchun sotmaydi ham. Shunaqa narsa. Juda katta bormi sizda ham? Shunaqa. Ha? Sotilmaydigan narsamiz ko'p. Ko'rgazmalarga olib boramiz, lekin sotilmaydi. Yana bitta kreslamiz bor, klon daraxtining ildizidan bo'lgan. U ham noyob narsa, unaqa mayda shoxlari chiqmagan, lekin qanaqadir dilimga yoqib, yaxshi ko'rib qolgansiz, o'zingizni bolangizdek ko'rib. Xaridorlar chiqqanmi? Ha, chiqqan, unga sotilmaydi ham. Keyinchalik balki niyat bor, bitta muzeyga taqdim etish, yo bo'lmasam beg'araz. Ha, maktablarga hammi sovg'a qilish niyatim bor. Hazli-hazil bilan to'g'ri daromad topish kerak, lekin mana shu ishingiz orqali siz boshqalarni ham ish bilan ta'minlayapsiz. Chunki faqatgina bir o'zingiz, yo, ulgurmaysiz. Hozirgi kungacha 23 ta shogird chiqib mustaqil bo'lib ketgan. 3 tasi shetda O'zbekistonda o'zi sexlar ochib, do'konlar ochib ishlayapti shogirdlar. Bitta shogirdimiz Dubayda xuddi shu yo'nalish bo'yicha kontrakt bilan ishlayapti. Ikki yana bitta shogirdimiz bu Rossiya Federatsiyasi Sankt-Peterburgda ishlayapti, daraxt ildizini qayta ishlash bo'yicha. Juda katta oylik. Ustozdan o'tdi. O'tdi, sen o'tdi. Ustozdan o'tmagan shogird emas. Bu ham bir baxt. Albatta, men g'ururlanib aytaman. Shogirdlarni yetishtirish. Albatta, hozirgi kunda yana hozir bizda shogirdimiz bor, 30 tagacha yaqin. Ko'pchiligi maktab o'quvchilari. Meni g'ururlanib aytadigan narsam, shogirdlarim ichida qizlar bor. Endi tasavvur qiling, 9 sinf bolasi ta'til paytida qo'lidan ish kelgan. 4,5 million, 5 million oylik olyapti. 9 sinf bolasi. O'rganish bepulmi yo pulmi? Tekin. Hamma shogirdlarimga aytaman, tekin o'rgataman. Uzoqdan keladigan yo'l kirasini ham o'zim beraman, abet ham menda. Sen ahmoqsan, nimaga sen tekin o'rgatasan deydi. Gap unda emas. O'shalar qilgan ishdan biz ham foydalanamiz. Misol uchun 6 oyda siz 10 ta bolani mukammal bitta mehnatga o'rgatsangiz, siz qiladigan ishingizni 30%ini shu bolalar sizga o'zi qilib beradi. Bir yilda shogird bo'lib usta bo'lib chiqib ketgan shogirdlarim bor, bir yilda. Shogirdlarim bor, bo'ldi, usta bo'ldi, podaxona olgandan keyin yo'q, men yana 2-3 yil sizning qo'lingizda ishlayman dedi, ular o'zi oylik ishlaydi. 15 milliongacha oylik oladigan shogirdlar bor. Mehnatiga qarab, bir xil hali sirni o'rgatmaydi dedi, oxirgacha dedi. Bu yerda unaqa sir ham yo'q, bu yerda sir mehnat, sabr, toqat. Ozgina fantaziya kerak. Bo'ldi, ko'ra bilishingiz kerak. Misol uchun, "Mamut to'nka" degan so'z aytsa, biz haqoratlanamiz. Ko'pchilik menga haqoratli. O'sha to'nka degan narsasini men 12 yil umrimni ketkazib o'qiganman. Daraxtni mukammal bilishingiz uchun molekulyasigacha bilishing kerak deydi ustozim aytgan. Shunda usta bo'lasan deydi. Ya'ni botanikani ham yaxshi bilasiz. Albatta, ham botanika, ximiya hamma narsa. Yog'och qana havoda nafas oladi, bu ham haqiqiy narsaga kengayadi. Qaysi ildizdan nima yasash mumkin, uning uchun ham tarkibini yaxshi bilish. Buning uchun siz aytmoqchi bo'lganim, faqat san hali duradgorga o'xshab ustachilikda emas, ximiyani bilishing kerak, biologiya, botanikani bilishing kerak. O'quvchilarga ham xuddi narsani aytamiz. Agar siz bilan hozir yana ko'proq suhbatlashadigan bo'lsak, tasvirchilarimiz ham ishini tashlab, shogirdlarga o'tib ketadi. Navbatdagi mehmonimiz ham u shogirdlari bilan faxrlanadi va ulardan bilimini ayamaydi. Keling, uni ham suhbatimizga chorlasak, taklif etsak. Bu yilgi hosil bilan keldingiz. Albatta. Farg'onadan. Oltiariqdan. Farg'onadan marhamat. Bu yerda har xil navlari bor. Bunisi Mercedes. Bunisi Avatar deymiz. Ha. Bu yerda yana yapon uzumlari bor, Yaponiyadan kelgan. Bu yil ilk marotaba hosil olgan navi qaysi biri? Ruv beraman. Sizni qo'lingizda Red Globe degan uzumimiz bor. Bu Kaliforniyaniki, mana u qizili. Bizda 50 xildan ortiq uzum navlari bor. Begizdagi mana tatib ko'ring. Bog'lari bor. Ranoba, tatib ko'rsang. Tatib ko'ring. Bu yilgi hosil mazasi qanaqa? Mana bu o'sha Avatar degan hozirgi eng reytingda turgan uzumlardan hisoblanadi. Uzumchilikda ham reyting bormi? Ya, albatta, 5 santimetrdan ortiq ham bo'ladi. Mana tatib ko'ringlar bemalol. Birinchi marta ko'rish. Kelajagi yaxshi bo'ladi. O'sha eksport bop. Nimadan xursandsiz bu yil ayniqsa? Buni mayiz qilsak bo'ladi. Nimadan xursandmiz? Yangi navlarni ko'paytirdi. Bu yilda o'zida 15 xildan ortiq nav yangi kirib keldi bizga. Endi yangi kirib keldi deganingiz hosil oldingiz. Hosilni endi ko'ramiz. Lekin yangi navlarda bu yil payvand qildik, o'shalar ham hosil berdi. Birinchi yildan ham masalan payvand qilsangiz, ko'kiga ko'k deyiladi. O'shalar ham hosil berdi. Endi ancha yillik tajribaga egasiz. Ko'chatchilik bilan asosan 20 yildan shaxsan shug'ullanaman, lekin
ota bobomiz bog'bon bo'lgan. Ha. Endi o'sha nimalarni endi davom ettirib kelyapsiz. Endi hozir o'zingiz bir daraxtdan ish qilmayib yetishtiryapsiz. Endi bizda uzumdan tashqari mevali daraxtlar ham ko'p, ko'chatlar ham masalan har xil olma deysizmi, shaftoli deysizmi, gilos, nok, bodom, pista hamma narsa bor. Bir xildan emas, 5-6 xil navlari bor. Endi hozirgi kunda bitta olma daraxtimizda 70 xildan ko'p olma va nok navlari payvand qilganman. Bitta daraxtda. Bitta daraxtda, bitta olma daraxtida 70 xildan ortiq olma va nok mevalari hosil beryapti. Ya'ni nok va olma lekin navi har xil. Ha, bir bitta daraxtda. Bitta daraxtda qizil olma bo'lishi mumkin. Qizil, ko'k, erta pishar, kech pishar. Mana sayyohlarni qayerga olib borish kerak? Endi rejalar tuzib turibsiz. Bekzod akaning manzili Yangi yo'lda. Ha. Shu Yangi yo'ldan keyin to'g'ri vodiy sari yo'l. Menga hamma davlatlardan kelishadi. Ha. Ko'rgani. Arabistonlarga ham ko'chalarni olib ketishgan masalan. O'tgan yili Gruziyaga mana ko'cha top ketdi 640 ta. Endi bu yil 3000 ta olaman deyapti. Mahalladoshlarga ham hammasiga ko'chalar berganman, boshqa qilganman. Hammasi xursand. Voy, mana uningiz bunda meva qayib. Kimlargadir payvand qilib berganman uylarga kirib misoli. Kimki o'sha aytganimizdek agrotexnikani qilsa, yutuq bo'laveradi. Qachonki tez-tez so'rab tursa, u rivojlanaveradi. Nimaga? O'sha bir chiroyli daromad qila, chiroyli hosil beradi. Piskentda bir shogirdimiz bor. Mana bu yil 80 ga kirishdi, endi o'tib qolishibdi. Qarang, 75 yoshida menga shogird tushgan. Lekin o'sha yerda hammani lol qoldirganki, shu maslahat bilan aytganimizni qilib turib, hatto ko'chatchi bo'ldi. Ya'ni hech qachon kech emas ish boshlash uchun. Qarang, 75 ga kirgan odam 5-6 yil shogirdlik qildib, o'sha yerda kerakli natijaga erishdi. Sizga ham istalgan yoshda shogirdga tushish mumkinmi? 65 yoshli shogirdimiz bor. Ha. Xatamaga degan odam pensiyaga chiqqanlar. Mana hozir salom yo'llaymiz. 4 yildan beri shu narsani o'rganib, hozir yana oylik ishlayapti. Yoshlari katta bo'lgani uchun sex ochib, do'kon ochishga xohishi yo'q, lekin tinim yo'q. Men nima qilaman? Pensiyam daromad olsa bo'ladi, bizda ishlayapman. Odamda ichki g'ayrat bo'lishi kerak, qanaqadir o'zida ishtiyoq, g'ayrat bo'lishi kerak. Bunaqa ishlarni qilish uchun oson emas lekin. Hamma shunday bo'lish kerakki, o'z sohasida borib mutaxassis bo'lish kerak. Shunda o'sha soha rivojlanadi, o'ziga daromad keladi, bir hamma bir xursand bo'ladi, hamma daromad yaxshimi? Bo'ladi, albatta, alhamdulillah. Endi mayli, endi daromad muhim emas dedik, lekin mana o'zingizga qarang, men kichkina boshlab nima qildim? Eng qimmat qaysi biri? Reytingda birinchisi. Mana shu qimmatroq endi. Qaranglar, qanday chiroyli bo'lgan donlarni yiriklini qaranglar. Mana shu yerda boshida ikkilani atrofdasi ham bor. 700 grammdan shu ikkilani o'rtalari ham bo'ladi. Mana rosa chiroyli qaralgan donlari juda chiroyli yetilgan. Mana barglariga ham qaranglarki, kasallik yo'q. Taglari ham juda o'sha agrotexnikadan chiroyli qilingan. Mana buni ekib qo'ygan bilan bor hamma narsani qarash kerak. Qarash kerak. Parvarish qilish kerak. Hamma bizda masalan ko'chatni bunda chuqurchaga ekib qo'yadi. Suv quyoradi chuqurchaga, mana mana bunday qilib. Xuddiki kosani ichiga ekib qo'ydi deylik. Suv quyadi, keyinli 5-6 kun e'tiborsiz bo'lib qoladi. Mayt qurib yoriladi. Yorilib qolgandan keyin tomir shamollaydi. Keyin yana bitta narsa yomon tomoni shuki, bu mana bunday chuqurga ekib qo'yganimizda har bir suv quyganimizda ko'chat shokka tushaveradi. Har bir suv quyganimizda to'xtalaveradi o'z ishidan. Mana hozir shamollab qoladi dedingiz ha, cho'chib ketadi. Tirik jonzotda buni aqli bor deyman. Bekzod aka, siz uchun ham ildiz shunchaki ildiz emas. Albatta, gaplashaman ham. Haqiqatan ham shunaqa narsa. Ko'p shogirdlarim kulishardi, hayron bo'lar. O'zingiz gaplashaverasizmi deydi. Tashqaridan ko'rsangiz xunuk ko'rinadi. To'nka bilan gaplashib o'tiribdi deydi. Endi qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, jarayoningizda shuni chekirib ketasiz. Bu siz iloji yo'q. Hozir suhbatimizga qo'shiladigan yana bir mehmonimiz ham xayrli bir loyihada ishtirok etmoqda. Keling, uni taklif etsak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Suhbatimiz avvalida bir videoni tomosha qilsak birgalikda. Qariyib 2,5 ming yil muqaddam yashagan kishi nimalar qilgandiki, uning nomi asrlar devorini buzib bizgacha yetib keldi. Miloddan avvalgi 300-yinchi yillar. Turon kengliklarida ot choptirib yurgan suvoriylar orasida yoqurligi bilan ajralib turgan sarkarda ham bor edi. Uning ismi Spitamen. Miloddan avvalgi 370-yinchi 328-yinchi yillarda yashagan So'xt sarkardasi. Bu buyuklarimiz haqida 10 ta fakt hamda buyuk sarkardalar degan loyihalarimizdan jamlangan. Bunda
ko'rib turgan tasvirlaringiz hammasini hech qanday inson emas, balki sun'iy intellekt bajargan. Bu loyiha. Siz ushbu loyihaning bevosita ishtirokchisi. Bu loyihani koordinatorini men qilaman. Bu loyihamiz. Muvofiqlashtirasiz. Muvofiqlashtirib turaman. Loyihamizda tarixchi olimlar ishlaydi, ya'ni faktlarni to'g'rilik nuqtai nazaridan rejissyorlar ishlaydi, ya'ni sun'iy intellekt bergan tasvirlarni bizga butun holda voqea tarzida yig'ib beradi. Asosiy ko'zlangan maqsad bolalarimizni tarixga qiziqtirish. Xorijlik sayyohlarga ham taqdim etish mumkin. Hozir hamkorlik temir yo'lga, o'sha aeroportlarga, hammasiga jo'natganmiz. Yana bu yerdan ko'zlangan bitta maqsad bor. Aytaylik, yoshlarimiz tarixchi bo'lib ketmadi, tarixchi olim bo'lib ketmadi, lekin sun'iy intellekt qilgan ishni ko'rib, balki sun'iy intellektga qiziqar, ya'ni iqtidorini topib olishga ham yordam beradi deb o'ylaymiz. Miloddan avvalgi 328-yilda Aleksandr Spitamenning ko'chmanchi massagetlar orasida yashirinib yurganidan xabardor bo'lgach, ularga qarshi qo'shin yubordi. Ammo Spitamen 600 otliq bilan to'satdan Baktriyada paydo bo'lib, Aleksandr qo'shiniga hujum qilgan. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan moliyalashtiriladi. Bundan tashqari, ijtimoiy tarmoqlarda juda keng auditoriyaga mo'ljallangan bo'lib, hozirga qadar bitta video mahsulotimiz 3 milliongacha yaqin prosmotr bo'lmoqda. Mana. Faqatgina mazmunsiz qandaydir videolar ko'p like yig'maydi. Maqsadimiz ham shu, hozir mana milliy kontent deyapmiz. Aslida milliy kontent o'ylamak shunaqa ishlardan yig'ilib boshlanadi. Navbatdagi qismlarda qaysi tarixiy shaxslar haqida hikoya qilinadi? Hozirgacha biz Al-Xorazmiy, Najmiddin Kubro haqida, Bobur, Zahiriddin Muhammad Bobur, Mirzo Ulug'bek, keyin rejamizda 1000 ta alloma turibdi. Yana oldinda ish ko'p. Oldinda ish ko'p. Lekin shijoat bo'lsa, xohishsak bo'lsa, albatta, yana eng muhim ishingiz yaxshi ko'rsangiz, qiziqsangiz va boshqalarda bundan manfaat topayotganini ko'rsangiz, yana ham ishlagingiz keladi. O'zi qay bir soha bo'lmasin, agar qiziqib biror bir ishni bajarsangiz, o'z navbatida xaridor bo'ladimi yoki tomoshabin bo'ladimi, buni sezadi. To'g'rimi? Natijasini bo'ladi. Natijasini ko'rgandan keyin odam o'zi xursand bo'ladi. Misol uchun siz o'sha deylik sayyohlik dasturini ham diqqat e'tibor bilan hamma jihatlarini o'ylab tayyorlasangiz, albatta, o'sha mijozlarimiz dam olishni istaganlar ham buni biladi. Mijozlarimiz juda mazza qilib o'ynab keldik deydi. O'z xursand bo'lib o'tiraverasiz. Voy, yaxshi ham qilibman deb. Mehr bilan qilganingizda u bo'laveradi degan so'z yo'q. To o'zimga yoqmaganchi men o'zim his qilaman. Aytaman, 5 yil ishimiz bor, hali bitmagan. Bitta kichkina detal yo'q. Shunaqa ildiz topolmayapmiz. Lekin hamma bo'ldi, tasavvuringdagi narsa bo'ldi. Yur, sotib ol desa ham, yo bo'lmasam bir xil kelib ber menga tayyor mahsuloting. Menga yoqdi, men puling deydi. Yo'q deyman. Negaki, o'sha bizning miyamizdagi xohlagan narsam obraz hali chiqmagan. O'sha detal bo'lmaganicha shu 100% bitmaydi. Siz ham har bir qismni ustida ish boshlaganda jarayonga to'liq shung'ib ketasiz va go'yoki hozir ko'rganimizdek tasvirlar ko'z oldingizda gavdalanadi. Albatta. Shunchaki raqam yoki faktlar emas. Albatta, vitamin haqida o'qiymiz, eng qiziqarli voqealarini ko'z oldimizga keltirish harakat qilamiz. Ko'z oldingi bolalarni keltiramiz. Ular qanaqa qabul qilar ekan, qaysi joy ularga qiziqarliroq tuyular ekan, kadrlarni tanlash masalasida ham shunaqa. O'quvchilar ham fikr bildirdimi? Ular eng qiziqqan joyi buni sun'iy intellekt yaratgani bo'ldi. Sun'iy intellektdagi tasvirlarga qarab, o'z-o'zidan o'sha hatto Mirzo Ulug'bek uni asl ismi emas ekanligini ham bilib oldik. Shunda qiziqarli faktlarni ham bilib oldik deb aytishgani xursand bo'lib ketamiz. Chunki biz buni vaqtiga qaraganmiz, 1 yoki 2 mingta oshmasligiga qaraganmiz va bunga butun boshli shu buyuk allomalarimiz qilgan eng yaxshi ishni singdirish uchun ham ancha ter to'kish kerak. Qadimiy narsalar yasaymiz-ku biz. Bular hozir bizga o'sha davrdagi sun'iy intellektda sizlar bizga tasvirlarni qilib bera olasiz. Albatta. Uchrashuv ham foydali bo'ldi. Albatta. Mana endi Ranopa. Bunda xabarim yo'q edi hozir. Hozir ko'rib aytyapman, g'oya kelib qoldi. Ranopa endi xorijlik sayyohlarga Sitora boshchiligida tayyorlangan mana shu roliklarni yuborsangiz, albatta, namoyish etsangiz, ular kelib Sulim uzumzorda siz tayyorlagan taxta o'tirib. Unda hamma chet ellik turistlarimiz bizaniki bo'ladi. Endi hozir turizm rivojlanyapti. Qancha ko'p turist kelsa yaxshi. Mehmonlar kelsa shuncha yaxshi. O'ylaymanki, bugungi dasturimiz orqali biz ayni paytda bizni ko'rayotgan tomoshabinlarni ilhomlantirdik. Istalgan yoshda sevgan ishini boshlashi mumkin, shug'ullanishi mumkin va shunda mana hozir tanaffus paytida aytdingiz, barglarni ham
Nima qilish mumkin? Hayvon qilish mumkin. Hatto bargiga ham. Ha. Odam qiziqib bir narsaga umid bilan harakat qilsa, noumid bo'lmasa kerak. Hayot har doim umid qilib, yaxshi umid qilib yashash kerak. Qanday sohada bo'lmasin, yaxshi umid qilinsa yaxshilik keladi. Lekin noshukurlik bo'lsa yaxshilik qochadi. Bugungi ajoyib kayfiyat va ishtirokingiz uchun rahmat. Ertaga aynan shu vaqtda yana uchrashguncha omon bo'ling.